Ollohni kim zikr qilsa, eslasa, yodlasa, Olloh o'sha bandani zikr qilar ekan, eslar ekan, yodiga olar ekan. Olloh buyuk zot. Olloh yaratgan narsalarni hammasi buyuk. Osmonlarning cheki yo'q. Sayyoralarning soni yo'q. Hech adadi yo'q, chegarasi yo'q. Tog' toshlar, okeanlar, buyuk narsalar turibdi. Ana shularning oldida inson bir zarracha ham kelmaydi. Juda kichkina narsa odam. Nihoyatda kichkina. Lekin shu kichikligi bilan Ollohni zikr qilishiyle Olloh uni eslaydigan baxtga sazovor. O'zimiz o'ylab ko'raylik-a. Bir yaxshi ko'radigan martabasi bor odam falonchiga salom aytib qo'y deb birovdan salom aytib yuborsa, boshimiz osmonga yetib keladi. Shu katta odam mani eslayapti ya. Esida bor ekanman. Endi Olloh